Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Samsung Galaxy S26 Ultra, xudo xohlasa, keldi yangi pachka. Buni hozir ochib sizlarga обзор qilib beraman. Bismillahirrohmanirrohim. Rangi hozir rosa moda bo'lgan rangdan. Ko'kimtil. Xotiralari ham 512 ta, 12 ga. Bismillah. Xudo xohlasa, yopib oldik. Kamerasini ham sinab ko'ramiz. Xo'p, mana. Bemalol 100 gradus bursangiz ham aylanib ketmaydi ekan. Tonirovka rejimi ham. Xo'p. Чётко ishlayapti. Xo'p, xudo xohlasa, kimga shu S26 Ultra vakuum kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. 12 ga 256 tali, 512 1 terabaytlarni olib kelib beraveramiz. Manzilimiz Bag'dod Center 3 ta 5 do'kon.